Bu joyga kelganmisan? Yo'q, birinchi marta kelishim. Bu siz o'zingni sovqotmadingmi? Ha, yo'q, yaxshi. Ofitsiant! Salom alaykum. Alaykum assalom, keldingmi? Beravermang. Yegan nimalaring bor? Yeganimi? Xiyonat qilgan molni go'shtida shashligimiz bor. Ikkinchisigachi? Bizda birinchisi turganda ikkinchisiga qaramaymiz. Ichganichi? Ichgani qasam bor. Hech qachon xiyonat qilmayman degan qasamdan. Doim ichib yurarding-ku. Tushunmadim. Shuni olasan. To'xtang, man sizga hozir hamma narsani tushuntirib beraman. Nimani tushuntirib berasan? Ko'zim bilan ko'rgan xiyonatingnimi? Bilsang yarashar ekan. Soxta chizilgan kulgu, lek sandaqa soxta insonga uvol sevgidek tuyg'u.